Bu babta Ömer radıyallahu anh'un sahihinde çıkarken hadisleri var. Bu hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılıp İbn Ömer radıyallahu anh'u yeterler ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fitir sadakasını farz kıldı. Her bitti odamga. O erkeği buladı, ayol buladı, yaş buladı, karı buladı. Balagatki yetken bulsun, yetmegen bulsun. Madami ki o maşı hali hayatta barakken demek ondan sadaka kılınadı. Sadaka kılınışlığı hazırgı hesabımız bu içi 2,5 ve 3 kilonun arası da. Hilaf var bu masalada. Kança gramımın hesaplanmamak. Lekin eğer king rock halette bir amandısı 3 kilo verse yakışı. 2,5 kilo 3 kilonun atrafı da buladı. Bu narsa kim birladı, kim biradı? Onu berişlik için boy buluş şart mı dese, zakat beradigan adam buluş şart mı dese yok. Bu zakat beradigan boyga şart mas, boyga farz kılınan narsa mas bu. Belki bu özünü bir keçe kunduzlik avukatıdan ortakça narsası bor adam kadir bo'lgan için beradi. Kimga beradi? Uşa holati yomon bo'lgan kambag'allarni qidirib beradi. Uni berishlik vaqti sunnat bo'yicha hayit namoziga chiqishlikdan oldin bo'lishlik kerak. Hayit namoziga chiqishdan oldin bo'lishlik kerak. Agar iloji bo'lsa. Iloji bo'lmasa, hayitdan bir kun yoki ikki kun oldin berib qo'yishligi mumkin. Bu odam uzrli bo'lsa, masalan bir odam safarga ketyapti, birovga vakil qilib ketishlikka ilojisi yo'q va hokazo. Mash holatlarda bir kun yoki ikki kun oldin berib qo'yish mumkin. Yoki o'zi ko'zi yetyaptiki, hayitdan oldin beradigan kambag'al topolmay qolishi mumkin. Hayitdan bir kun, ikki kun oldin o'sha sadaqaga haqli bo'lgan kambag'allik yo'liqtirib qoldi, masalan. Keyin o'sha berilgan vaqtda nimadan berilishligi mumkin? Berilgan vaqtda o'sha qaysi bir diyorda bo'ladigan bo'lsa, o'sha diyorni o'sha diyordagi ma'lum va mashhur bo'lgan taomlardan beradi. Masalan, guruch berishligi mumkin, un berishi mumkin. Agar o'sha xalq masalan makaron yeydigan bo'lsa, makaron berishi mumkin va hokazo. Shunga o'xshagan o'sha xalqi taomidan beradi. Endi pul bilan bersa bo'ladimi deyiladi. Bu Hanafi mazhabida pul bilan bersa bo'ladi. Lekin to'g'rirog'i Nabiy sallallohu alayhi vasallam vaqtlarida ham oltin kumush bo'ldi, lekin ular taomdan berishardi. Illo agar bir odam safarda masalan bo'lib qolsa, taom topolmay qoladigan bo'lsa, o'shani vaqti o'tib ketmasligi uchun, namozni vaqti o'tib ketmasligi uchun pul bilan bersa bo'ladi, majbur bo'lib qolsa. Va illo asl taom bilan berishlik kerak. Buni o'zi berolmasa, masalan kambag'al topolmasa, o'rta bir shaxslarni vakil qilib bersa ham bo'ladi. Mana mashu senga mashu shuncha taomni haqqi, mana man puli, mashinga taom sotib olib bergin deb birovlarga vakil qildirsa bo'ladi. Toyib buni savobi nima u desa, Nabiy sallallohu alayhi va sallam buni o'sha ro'zada bo'lgan kamchiliklarni shu bilan tozalaydi dedilar. Va miskinga bir o'sha kundagi hayit kundagi bir taom va xursandchilik bir shu sababli behojatlik bo'ladi. Demak, fitr sadaqasi har bitta oiladagi har bitta shaxsdan uni otasi, ya'ni o'sha oila boshi har bitta shaxsi boshidan 2,5 va 3 kilo miqdoridagi atrofidagi miqdorda taom sadaqa qiladi. Shu qisqacha. Tushunarlimi? Jazakumullohu xayrun. Shu yerda bir kichkina yana savol. Agar ana shu faqirlar yoki miskinlar turgan shaharda bo'lmasa, boshqa shaharga ana shuni yo'llansa qanday bo'ladi hukmi? Bo'ladi, bo'ladi. Agar o'sha shaharda bo'lmasa, sababi Nabiy sallallohu alayhi vasallam tu'khadu min aghniyahim va turaddu ila fuqara'ihim deydilar. Ya'ni boylaridan olib kambag'allarga beriladi. Mana shu hadisda boylaridan deganda o'sha ba'zi bir olimlar aytishadiki, o'sha shaharni boylaridan o'sha shaharni kambag'allarga. Ba'zi bir olimlar aytishadiki, musulmonlarni boyidan musulmonlarni kambag'alligiga deyishadi. Shuning uchun asl har bitta shaharni, masalan, har bitta ko'chani boyi o'zini ko'chasidagi kambag'alga, har bitta boy o'zini qarindoshligi
ni orasida bo'lgan kambag'alga va o'zini shahridagi bo'lgan kambag'allarga berilgani afzal. Sabab shularni haqqi, eng haqqi yaqin bo'lgan odamlar shular. Agar o'zini diyorida o'shanga haqli odam topolmasa yoki boshqa joydagi kambag'allar bu chiqarilib turgan fitr sadaqaga haqli, ya'ni hojatroq bo'lsa, muhtojroq bo'ladigan bo'lsa, o'sha boshqa shaharga ko'chirsa bo'ladi inshaalloh.